Fotima surasini o'qisa, tushda Fotima surasini o'qiganini ko'rsa, oqibatda soz bo'lishidan va doim to'g'ri ibodatda bo'lishiga dalildir. Tushida Fotima surasini o'qiyotganlarga ne'matlar eshigi ochiladi. Shu bilan video rolik o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqqan bo'lsa, videoga like bosin, kanalimizga obuna bo'ling. Keyingi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Video haqida fikrlaringizni kommentariyaga yozib qoldiring. Siz tushingizda nima ko'rdingiz? Nima ko'rganingizni kommentariyaga yozib qoldiring. Albatta video rolik qilib chiqarishga harakat qilaman. Siz bilan YouTube kanali Tush Tabiri kanali bo'ldi. Xayr, keyingi videoda ko'rishguncha.